لك حافظ القرآن طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلمى alhamdulillah vasalotu vassalamu ala rasulillahi muhammad ala alihi ashabihi ajmain assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar sizlar bilan bugun iqfo darsimizna davomini qilamiz biz o'tgan darsda sizlar bilan iqfo haqida gaplashgan edik iqfo o'zi lug'atan nimaligi va istilohan nimaligini o'tgan darsda biz tanishib o'tdik iqfo harflari o'n beshta ekan ya'ni il'or va idg'om va iqlob harflaridan tashqari barcha harflar ixfo harflari ekan ya'ni bu degani sukunlik nun va tanvin hanuz biz ahkam nun sakina va tanvinni o'tyapmiz bugun ahkamu nun sakina va tanvinni oxirgi darsi shu nun va yoki tanvin ixfo harflariga yo'l qilib kelgan paytida shu harfga mos bo'lib nun yashirilib g'unnasi bilan qolar ekan o'zi yashirinadi g'unnasi qoladi o'zi yo'qolib g'unnasi qolib keyingi ixfo harflariga kirish kayfiyatini biz o'tayotgundik demak ixfo harflari o'tgan darsda biz nima dedik haligi e, shayx sulaymon jamzuriyni baytini yodlagandik sif za fana kamjada shaxsuna biz shundan oltitasini misolni sizlar bilan tanishdik bugun inshaalloh qolgani bilan tanishamiz biz o'tgan darsda shimgacha e, shingacha o'tgandik bugun inshaalloh qofdan boshlab o'rganamiz qaranglar misolga qofga misol mana nunimiz harakatsiz nunimiz qofga yo'l yo'liqyapti qof ixfo harflaridan bu nun nima bo'ladi bu qofni ichiga yashirinadi qanday tarzda mio qo miqobil minqobil nun qofni ichiga yashirindi qof aqsollisan ya'ni tilimizni eng oxiridan chiqqanligi uchun tilimizni eng oxiridan chiqqanligi uchun va kaf ham tilimizning eng oxiridan chiqqanligi uchun mahraj yopiladi tilimizning oxiri tepa go'shtlik tanlayimizni yopadi va faqat sovut murundan chiqadi va kichkina tilimizdan sovut urilib yo'g'onlashib chiqadi mio qobil og'izdan tovush to'siladida muringa o'tadi ya'ni dimog'imizdan chiqadi min qobil tanvinga misol shay qodir shay qodir yo'g'on bo'lib kiradi yo'g'on bo'lib kiradi shayin deb turib ingichka qilmang shay qodir ko'rib turganingizdek so'kunlik nun har bir harfni o'ziga ichiga kirgishda har bir har xil kayfiyatga ega bo'lyapti shayin qodir singa misol al insan al insan ana nunimiz sindichga kiryapti va nun o'zi yo'q lekin g'unnasi bor nunimiz yo'q g'unnasi bor al in demog'imizdan tovush bor g'unna al in sa desa u g'unna yo'q sa sa demaymiz al insan al insan taniga misol sadisuhum xomsatun خمسة سادسهم ده الجا من دون من دون الله من دون الله فكيدوني جميعا من دون آه تاني مثال وكأ

yo'q bu yerda ozgina ovoz bor suaytun degan ozgina ovozcha bor vaka san dihaqo vaka sandi ha qo tog'ga misol a tobaqotbaqo qarang nun toga -ka. kirganda yog'on kiryapti yo'g'on kiryapti a tobaqo tog'ni mahrajini oldiga olib boramiz ozgina joy ochiladi va g'ua tugagandan keyin birdan tog'ni mahrajiga tilimni tegizaman ovoz ichimizdan chiqayotgan ovoz tepangi tanglayimga tegib yo'g'onlashyapti tepangi tanglayimga urib turib yog'onyap kasajarokashajo zayga misol

tishliiz tepangi tishimiz labimizni pastki labimizni ich tomoniga tegadi naf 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 rahova harflaridan singa aralashib ketgan naf san zakiya deb turib ya'ni famiz sa ichiga kirib ketmaslik kerak id'om bo'lib naf san zakiya faga misol anfusikum qarang an tilimni tegizib yuborganim yo'q ammo tishimni birdan labimni tagiga ya'ni pastki labimni ichki tomoniga tegizgan ozgina ochiq turibdi ozgina anfusikum ixfo deb shuni aytadi anfusikum tabaa fa tabaa fahal tagga misol tagga misol من تفاوت من تفاوت تاني آه، مثال حلية حلية تلبسونها حلية تلبسونها ضاد كمثال منضود nau budi qarab qa sot qof mana qofga togga dot lo harfga kirayotganda yo'g'on kiryapti yo'g'on harfda nau budi qismatun buiza qismatun buiza zotga misol oxirgisi our uur mana tugadi ixfo harflarimiz bilan tanishdik demak o'n beshta harfga har biriga e, misollar bilan e, tanmin va nun sukunlik nun va tanmin bilan kelgan misollar bilan tanishib o'tdik bu yog'i sizga havola siz buni yozib qo'lingiz bilan yozib turib o'qib bizga yuborasiz inshaalloh birgalikda bir birimizni to'g'rilaymiz inshaalloh bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi sog' bo'ling salomat bo'ling alloh taolo o'zi bu darslarimizni manfaatli qilgan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh